Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Qadrli kuzatuvchilar, obunachilar. Sizlarga mana hozir qo'yxonalarni qisqacha обзор ini tushuntirib o'tamiz. Qo'yxonalarimizga keladigan bo'lsak, mana to'rt xonali, разборка, сборка li qo'yxonalarimiz. Taxtalari сосна dan bo'ladi, akalar. Bemalol mana alohida alohida qilib qo'ylarni tashlab qo'yib, mana shu yerda boqsangiz, maza qilib qora qo'chqorlarni boqsangiz bo'laveradi, akalar. Pollari сосна dan bo'ladi. Garantiyali qalin pol сосна lardan bo'ladi. Pollarni bir qator ko'rsatib o'taverasiz. Uyimizni razmeriga keladigan bo'lsa, 3 metrga 1,5 metr. Narxiga keladigan bo'lsa, narxini 4 million so'm baho aytyapmiz. Xudo xohlasa, скидка, bomba narxlarda qo'yib yubordik, xudo xohlasa. Xuddi shuni kichkinaroq 3 xonali varianti. Bu ham разборка, сборка bo'ladi. O'rtalarni olib qo'yib alohida alohida boqsangiz ham bo'laveradi. O'rtalarni olib qo'yib bitta qilib boqsangiz ham bo'laveradi. Bunimizni narxi 3 million so'm baho aytyapmiz. Скидка narxlarda kelaverasizlar. Xo'p, mana bu qo'yxonamiz, mana ikkita yoqda, ikkita bu yoqda qo'y boqsangiz bo'laveradi. O'rtada перегородка si bor, разборка, сборка li bular ham o'rtasida перегородка ni olib qo'yib 5 ta 5 ta qo'y boqsangiz ham bo'laveradi. Bunimizni narxiga keladigan bo'lsak, 3 million 200 ming so'm baho aytyapmiz, xudo xohlasa. Bu ham bomba narxlarda. Aka, bular ham o'sha 3 xonali, alohida alohida xonalari bilan buni ham скидка narxda 3 million so'mdan qo'yib yubordik, oxirgi narxlarda, xudo xohlasa. Bunimiz ozroq qo'yib boqadigan, bitta ikkita qurbonlik hayitliklariga o'zlariga boqadigan akalarimizga ikki xonali, alohida alohidali, разборка, сборка li 2 million so'mdan baho aytyapmiz. Bu ham разборка, сборка bo'ladi. Bemalol qora qo'chqorlar boqsangiz bo'laveradi. Xo'p, bu qo'y katagimizga keladigan bo'lsak, общий ena bola qo'ylar tashlab qo'yib boqadigan qo'y katak Hasan Husan bu bolalari bo'lsa, bemalol boqib, chiroyli qilib boqib katta qilsangiz bo'laveradi. Bularimiz narxiga keladigan bo'lsak, 100 dollar so'm baho aytyapmiz, xudo xohlasa. Eng arzon narxlarda. Xo'p, mana unisi nima deyapti endi, aka, nima deyapti mana tomli. Yomg'ir chachinda yurmasdan yem hashaklarni berib, bemalol boqishsa bo'laveradi. Bularda ham ikkita uchta bag'da, ikkita uchta bag'da boqib, oltitagacha qo'yni boqib, bemalol разборка, сборка li tomlarigacha chiqadi. Alohida qilib salqin joylarga qo'yib, фольга lari bor, mana aka, issiq sovuqda o'tkazmaydi. Yomg'ir chachinda o'zlari ham bemalol mana yerda hashaklarni, hashak xushak yemlarni berishlari mumkin. Bularimiz narxiga keladigan bo'lsa, tomli varianti 4,5 million so'mdan bo'lyapti, aka. Xo'p, mana bu yoqda 4 ga 1,5 metrli qo'yxonamiz. Bulardan ham заказ ko'p tushadi. Andijonga, vohalarga, viloyatlarga ko'p tayyorlab beramiz. Bularimiz narxi 4 million 300 ming so'm bo'lyapti. Mana yerda yana bu katta qo'yxonamizni, mana o'sha 4 ga 1,5lik qo'yxonamiz tomli varianti. Xo'p, bularimizni narxi 5,5 million so'm baho aytyapmiz. Xudo xohlasa, bomba narxlarda, скидка narxlarda. Mana bu yuqorida ko'rsatganimizdek ikkita qo'chqorni boqib qo'yib, maza qilib qurbonlik hayitga o'zim chiroyli qilib semirtiraman degan akalarimizga tomli varianti. Bemalol ikkita qo'chqor разборка, сборка bo'ladi, tomli varianti. Pollari сосна, 2 million 400 ming so'mdan tayyorlab beramiz, xudo xohlasa. Tovuq kataklarimizni qarang, aka, tovuq kataklarimiz nima deyapti, aka? Har biri заказ ga bo'lgan yelin polli, разборка, сборка li mana bemalol boqsangiz, maza qilib 10 ta 15 ta tovuqni tashlab qo'ysangiz, qora tovuqlar tuxumini olib, nima yesin, a, dehqonchiligiga. Bunimizni narxiga keladigan bo'lsa, aka, 2 million 400 ming so'm qilib beryapmiz. Razmerlari 2 ga 120 bo'ladi, xudo xohlasa. Bu yana boshqacha varianti. Mana ularni qarang, boshqacha ideyalar bilan bo'lganini qarang. Qushlar ham donini yeb ketibdi, mishiq olib ketibdi, bo'lmaydi. Mana yoqqa bunday qaytarib qo'ysa, domini turib bemalol yuraveradi. Bular ham разборка, сборка li bu yangiliklarni qarang, bemalol tozalab, chiroyli qilib, mana bu yelin pollari oqidan, bunisi narigisi ko'kidan bo'lyapti. Bularimizni ham размер i 2 metrga 1.20 bo'ladi. Xo'p, bularimizni narxi 2 600 000 so'm chiqyapti. Bunisi oq yelimpolligi, bunisi ko'k yelimpolligi bo'lyapti. Bu ham разборка, сборка bo'ladi. Chiroyli variantlarda, xudo xolasa. Ekranda nomerlarni qoldiramiz. Kimga zaruriyat bo'lsa, murojaat qilaverasizlar. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar.